Assalomu alaykum, TEMUR nur kanalining aziz va hurmatli obunachilari. Roppa-rosa bir oy oldin yangi hisoblagichlar qanday ishlash haqida videorolik joylagan edim. Ya'ni mana bu daftarga yozib qo'ygan edim. Endi bugun mana 26-aprel, 26-mart kuni o'sha videoni joylagan edim tasvirga olib. Bugun ham tekshirib ko'ramiz, qancha farq qiladi mana bu olding turgan hisoblagich hozir ko'chada. Yangi qo'yilgan hisoblagichni ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda narvon qo'yib qo'ydimmi? Ko'rinayotgan bo'lsa yigirma oltinchi aprel. Xo'sh. Bir yuz yigirma to'qqiz yetmish uch. Yangiga yozamiz 29.73. Tepada turib yozyapman, aybga bermaysizlar. Juda ham noqulay. Endi tushamiz. U hisoblagichni ham ko'ramiz. Mana ichkariga ham narvonni o'rnatib oldim. Bismillahir rohmanir rohim. Xo'p, oldim mana 9412 ishlagan bo'lgan. Hozir qaraymiz bunga. Xo'sh. Soat chiqdi. Kuzattıramız. Ha, 9527. 9527. Yazamız. Dokuz bin beş yüz yigirma yetti. Hazır bunu hisoblab chiqamiz. Qancha qancha ishlaganini pastga tushib hisoblaymiz. Mana aziz yurtdoshlar, bu hozirgi holati 26 mart kuni holati. Mana bu yerda kalkulyatorga hisoblaymiz. Xo'sh. Mana 100 yigirma to'qqiz bir yuz yigirma to'qqiz yetmish uch. Mana ko'rinayotgan bo'lsa bir yuz yigirma to'qqiz yetmish uch. Ayiramiz eski holatini 14.8 114.95. Bir yuz o'n to'rt nuqta to'qson besh. Mana ko'rib turganingizda ne yozildi. Ana endi oldin turgan hisoblagich qanday farq qiladi bundan. Buni ham hisoblab chiqamiz. Xo'sh. 9527.
bitdi. Mana. Hozirgi holati. Ayramiz 9412. Mana ko'rinayotgan bo'lsa teng 115 chiqdi. 115. Mana ko'rib turganingizda hech qanday farq chiqmadi. Mana hisoblagich bir xil ishlabdi. Mana ikkita hisoblagich ham bir xil ishlabdi. Mana hozir sizlarga ko'rsataman mana. 114.95. Mana endi bu xutman bu ko'rib turgan hisoblagichingizda nuqtadan keyingi raqamlarni yozmagandim. O'tgan safar balki o'shani hisoblaganda teng chiqishi mumkin. Mana ko'rib turganingizda ko'p ishlaydi, bo'ladi, bu bo'ladi degan savollarga yechim topish maqsadida shu videoni tasvirga oldim. Shaxsan o'zim eksperiment qilib ko'rdim. Hech qanday farq sezmadim. Bir xil ishladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.